Öldüm. Kana kovuladıgan odam. Hozirgi bolalarni bolaligi faqat telefon bilan bo'lib qoldi. Bizni bolaligimizda qanaqa o'yinlar bor edi ya? Bolaligimizdagi ketki o'yin esingizdami? Mandaqa urushlarimiz-chi? Shalol bo'ldi. O'ynagilaring kelsa chaqirarsan-la. Bu o'yinchi esingizdami? Menimcha bu o'yinni hamma poqqillashiga maza qilardi. O'ng quloqim, chap quloqim guldirgup. Bu amakini esdan chiqarib bo'ladimi? Mana sharrob bodroqlar keldi, sharrob bodroqlar shishaga olamiz shishaga. Rahmat amaki. Mana amaki. Butilka bo'lmaydi uka, momaymiz. Ne olmaysiz? Esingizda bo'lsa qimmat butilkaga 3 ta bodro berardi. Keyin 3 ta bodroni olganingdan keyin talash bo'lardi-yu. Yo. Popqodan o'yinchi oyasab vizillatib o'tirishimiz esingizdami? Sizlarning ham mahallangizda hamma chikani yutib oladigan bola bormidi? G'ishurishchi esingizdami? Ilohim ura olmasin. Qora mushuk. Bunaqa tetris o'sha payt mahallada bitta bo'lardi. Bitta o'yini? Yo, Nargizni quchoqlagan adangga aytaman. Men. Bu o'yinni o'zi zo'r edi-yu, nomi xuni kiydi. O'nqay. Sekin ro tepinglar. Tartib. Aynena. Adashimiz bo'lsa rosa qiziq bo'lardi. Kimga kaka, kimga Ronaldinho? Menga kaka. Hammani birinchi mashinasi shunaqa bo'lganmi? O'g'irlangan olchadan tayinlangan kompot boshqacha ketardi-de. Uy, chotki bo'pti. Hozirgi bolalar PUBG o'ynasa, biz oldin paq-paq o'ynardi. Pa 9-10 orqamda oldim deb turganlarga tuktikka. Tuktikka. Dude, yoqmering. Yodimda bari. Armonlar qinab o'tadi. Qaytib ketgan bahor singari. Yoshlik bizni tashlab ketadi.